Bugün çislaq 2021 yıl 5. ayının 24. günü hürmetlik vatandaş yukarı leksiyanın devamı. Siyasi islahat meselesi küçük kaldığın çoğundan kay. Rusya sabık Sovetler'de islahat elip verildi. Bunun namı kayıt kuruş. Yoki tüzümni o'zgartib qayta qurish, jamiyatni o'zgartib qayta qurish, hukumatni o'zgartib qayta qurish desang bo'laveradi. Gorbachevning o'g'il-bolchilik shu bo'ldiki, ham iqtisod sohasidagi islohot, ham siyosat sohasidagi islohot. Eng asosli siyosat sohasidagi islohot. Siyosat sohasidagi islohotning hammasiga bütün Rossiya puhrasi, sobiq Sovetlar puhrasi aralashdi. Hatta bunun başlanış noktası, signal noktası ne oldu deseniz, Groziyalik 2 nefer kişi yazgan bir kino. Yazgan bir kino ve o kinonun ilan kılınışı, cemiyetke koyup verilişi, Rusya Federasyası kozguluştan, kötürülüşten, islahat elip verişten pıltısı oldu. Asası oldu. Bir parça kino film. İsmini unutup kaldım bir yazgıçılarının keçirenler. Saklayan tor betimde şunç tirişçallık kıldım. Bir film, bir parça kino film. Bu cemaat fikri için şunun yeterlikli oldu. Muşundak. Dünyanın özgürlüğü muşundak. Sen 1000 yıl vakırap bekişin mümkün. Vakt kege vakti da bana muşundaklı buldu vatandaş. Endi Cungo'ga keleylik. Cungo'da islahat degen, gaygı degen xat ezelden bulup bakkan emez. Mavzudun bu yolunu mutlak etib etken. Mesela Uşun'un tercüme hali degen kitapını mavzudun tanqid qilib, men bunda islahatçılıkta qabul qilmayman. Jungo herkes bunun yakın kelmeydi. Çünkü mavzudunun diyalektiksi uruş, inqilab, qo'zg'olon, miltiqdan hokimiyat chiqadi. Bu mavzudun diyalektiksi. Uşun'un tercüme hali degen kinonun mazmun nimi deb vatandaşım? Bir divane. Uşun degen bir divane. O dedi ki, ben tilemçilik kılıp, pul tepip, mağrib üçün xecleymen. İslahatlı, Cungo'nu özgertişini başlangıç mektepten başlayımız. Onun iradesi doğru. Aşı kinonu, muşu kişini yezip, medyalep, ekranı elip çıkıp, kino kılıp, işlegen, onu torbetlemiş kıldık. Gizli metbuatladı şu vakti Cungo ziyalileri. Biz Cungo dedik, Kompartiya rehberligi dedik. Biz tasavvur qilgan Cungo bu emasdi. Endi biz Uşun'un yolu mağayil depti, mavzudun tanqid qildi. İslahat yolu kesib etildi. Cungo'da islahat yok. Agar bulduğan bolsa, misal üçün alaylı 16. Qurultayda Javziyan islahatın chaqiriqini jarangla ko'tarib chiqdi. Bo'g'ib etdi. Şu hamon bo'g'ib etdi. Shuningdan keyingi bugungi Cungo bo'lib turibdi. Endi bu islahat 1980 yılı Amerika Qo'shma Shtatlarının rag'batlantirilishi, mesela 79. diplomatik munosabat o'rnatgandagi rag'batlantirilishi, madad berishi, har qaysi taraflarda yordam berishi, hatto savdoda e'tibor berish, mangulik e'tibor berish siyosatini taqdim qilishi, janubdagi 5 o'lka Jungo'ning Amerika bozoriga kiradigan ishlab chiqargan tovar mahsulotlar spiga hazır Amerika'da yaşayotganlar ko'ryapsizlar, qo'lingizda spiga, uyda ishiladigan spiga. Aşınыңdan tatib Jungo'dan kelyapti o. Bir kun ishiltisiz axlat tashlaysiz, onu yaramaydi. Shuningdan tatib 5 o'lkaga Amerikaning bozoriga kirganda Amerika xalqi e'tibor berish shaklida boshni kechirim qilyapti vatandash. Masalan, 10 yillik Xitoy tuvarga ya 5 yillik bajaldı ya 6 yillik bajaldı. Kechirim qilib, şunun bilan Jungo qat ko'tarib 80 yillarda iqtisodiy islohot elib berishdan bu asosini yaratdi vatandaşı qandaqdi. Deng Xiaopingning ijodiyati, qaysi bir Gongchendangning karomati, islohot ishni echivitish, bir turkum kishilar avval boybo'y ko'takkashi. Amerika Qo'shma Shtatlarining rag'batlantirishi asas tayyorlab berishi iqtisodiyatda 5 o'lkaning tovar mahsulotlari qanchalik o'ylab bakınga 1 yilda ishlab chiqargan mahsulotning hammasi Amerika bozoriga kirsa, tuvan boj unumdorligi yoki tuvan boj miqdorida Amerika bozoriga kirsa qanchalik dollar topadi demamsiz. Shuning bilan Jungo 4-5 yillik gurkurab o'tirg'i chiqdi. Mana bugungi Jungo'ga yetib keldi.
Endilikte Amerika Qo'shma Shtatlari qarab baxtiki bu Jungo hergiz Amerika ve G'arb dunyosi xiyol qilgan, o'ylagan bu iqtisod ve dollar yanchiq kelgan o'zgarudi deydigan Jungo emas. Belki texmi faşist, texmi vahşi, texmi qon ichar. Uyg'urning qanini ichib o. Qon ichar, xalqaro jallatga aylan. Asiyada baş ko'targan ikkinchi faşizm bol. Endi bundaq vaqtda G'arb dunyosi nima qildi hozir men dedim-ku, Tayvan kirib urilashdi Amerika armiyasi qamal deganga. Bu qamal o'tkir ve keskin qamal degan gap vatandoshim. Qamal ichida qolding. O'q ota olamsan, men tunugun dedim, sen o'q etish, urush qilish huquqingmi yo'q, sen bunda huquq berilgan emas. Mesela yakında bir men şunun için demiş ki dediniz gapni deseniz vatandaş Amerika Qo'shma Shtat Davlat Mudofaa Ministri avutsin 3 qatim aloqa o'rnatdi Jungo bilan biz sizlar bilan ko'rishimiz harbiy taraf bilan dedi. Jungo Xalq Jamhuriyati Markaziy Harbiy ishlar komiteti Shveysariya deydigan kishiga. Lekin Jungoda javob bo'lmadi. Bu balki qaydashdi yoki men urush qilaman degan maydonimda chiniqtiraman deganlikda turolmaysan Jungo apin. Hazır sen islahatın başladın, islahat diye gapni eğiz aldın, senin kolundan qanchalik kilidi gapmayadi. Mustabbitizm mi kompartiyanın icadiyeti? İqtisadi islahat mı kompartiyanın icadiyeti? Bugün endi siyasi islahat mı kompartiyanın icadiyeti bulduğun bolsa, hiç qandaq natija yuz bermedi. Muşu arlıqda dikkat kıldınız mı? Qurultayçılar. Tayvan Dostluk Cemiyeti 4. ayının 5. günüdür, 15. günüdür mü? 5. ayının 15. günüdür başlap mı neyme? Özara münazara, bütünlüğü Xitayla münazarası, bunun için Uygur yok. Aradaki yakında torbetlerde başlanıvatkan Ahmetcan Qasimi, devlet erbabı hücum qilish ve onu qaralash, Uygurlarning devletçilik iddisi, devletçilik eni, devlet kurgan tarihi, siyaset tarihini inkar qilish. Muşularning hammasi bugün Şinjin şehrida yo'lga qo'yiladigan siyosiy islohotning bir qismi.